Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana 4 tonna 237 kilo дробленка Gulistonniki. Mana sifati. Kimga kerak bo'lsa kelaverasizlar. Adres Vazirun zavod yoni. Mana sechkadan bor. 1 tonna 876 kilo sechka. Ajoyib molga. Mana 1 tonna 876 kilo. Kelaverasizlar, adres Vazirun zavodni yoni. Mana дробленка bayadan sotamiz. Ushbu beramiz. Oqchasi, soqchasi bayadan. Oqcha 365 kilo. Bayadan sotamiz. Kimga kerak bo'lsa kelaverasizlar. Adres Vazirun zavod.